Almashtiramiz, полный ходовой, kuzovdan tashqari полный. Hamma narsa qilamiz. Любой запчасть lar, hamma narsalar bor. Артем aka, мындай кылайлы. Биринчи эле сизге суроо берейин, анан сиз ответ берип кете бересиз, акам, а? Артем ака, бул жерде моторду карайсыздарбы? Карайм. Так, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу бизди көрүүчүлөр, Москвадан баарыңыздарга салам, туугандар. Бүгүн биз Артем акабыздын жаныбызга келип калды, Артем ака. Ha, bu o'zbekda o'risiman. O'rischa ham, o'zbekcha ham so'zlashaman. Вот. Кыргызча ham түшүнө бересизби? Qirg'izcha ham tushunaman. Базар жок. Англисчечи? Anglicha yo'q. Базар жок. Короче, автосервисте иштетесиз, а? Могул жерде. Avtoservis, да, shu avtoservisda ishlaymiz. Mana ikkita подъемник, плюс orqada yana ikkita подъемник bo'ladi. Endi qurilyapti. Камераны карап сүйлөй бериңиз. Вот. И плюс bizada автозапчасти, hamma narsa bor. Мындай Грубо кылайлы. говоря, коробка, мотор, hamma narsa qilamiz, yog' almashtiramiz, полный ходовой, kuzovdan tashqari полный. Hamma narsa qilamiz. Любой запчасть lar, hamma narsalar bor. Артем ака, мындай кылайлы. Биринчи эле сизге суроо берейин, анан сиз ответ берип кете бересиз, акам, а? Артем ака, бул жерде моторду карайсыздарбы? Qaraymiz. Кытай, Фарқi Кореец, yo'q. неважно. Корейский, китайский, hamma narsa. Өзүңүз мотористсизби? Ha. Канча жылдык опыт бар? 24. 24 жылбы? 24 Өзүңүз жыл. канча жаштасыз? 87 man. Базар жок. Короче, 24 жылдан бери опытым бар дейт, туугандар. Моторду карайсыз. Коробканы. Коробка, мотор, ходовой. Эми мотор менен коробканы караган ходовойлорду көз жумуп кылсаңыз керек анда, Конечно. э? Ходовой часть, механик, кстати, электрик барбы? Электрик bor. Электрик бар, жакшы. Жамаат, адрестерди, номер телефондорду калтырабыз. Автосервис Султан автосервис деп коеюн, ушуна дейин. Доступный запчасттар деле болсо керек, э? Hamma narsa, hamma запчасть bor. Topilmagan запчасть lar topib kelamiz birdaniga. Жакшы. Иштөө мөөнөтү канчадан канчага чейин? Ish 24:7 ishlaymiz. Без выходной. Эртең менен канчадан кечки канчага чейин экен? 24 soat ishlaydi. А, түнү эми иштей Да, бересиздер? да. Базар жок. 24 Түнү дагы soat иштейт экен, ishlaymiz. туугандар. Видео менен поделиться кылып коюшуңуздарды суранып кетем. Артем ака, келе бересиңер, ушундай орусча сүйлөшүнүн деле кереги жок экен. Мен биринчи келип орусча сүйлөп алыпмын. Көрсө, каерден болом дедиңиз, Артем ака? O'zbekistondan. Каерден болосуз? Navoiy. Навои, Навоидан барбы? Жүрүңүз, көрсөтүп чыгайлы экен. Короче, мына эки бокс ака, а? Эки бокс, а? Жүрүңүздөр. Ha, ikki boks. Hozir bu Arizona yerda qo'yibsiz. Chery turibdi, полный ходовой bo'lyapti. Полный ходовой болот, а? Ходовой bo'lyapti, замена масса, вот. Мерс. Мерс Замена, болот экен. замена коробка bo'ladi. Замена коробка болот. Буну эми карай бересизби, а? Qarayveramiz, farqi yo'q. Замена коробка кылат экен буну, туугандар, мына көрүп атасыздар. Дагы эмне деле айтайлы, акам? Коробкасы almashadi и все. Только коробкасы unda как переключение тормозит qiladi. O'sha uchun коробка almashyapti. Шиномонтаж бар экен, акам, а? Шиномонтаж Көрдүм, bor. а? Ооба. Шиномонтаж бар. Шиномонтаж, балансировка, hamma narsa bor. Балансировка бар. Кондиционер, заправка барбы? Кондиционер, заправка ham bor. Maniki. Turibdi. Жакшы, жүрүңүз, биякта фреон, среон куюп берет экенсиздер да? Прям ha, qo'yib beraveramiz. Бул жак эмне бар? Bu ofis. А, бул жак офис. Ofis, Көрсөтө бересизби? yarim запчасть. Ha. Бул жак офисный зона экен. Запчасттарыңыз каякта? Запчасть hozir. Наличие любой эле болсо керек, а? Артем ака? Hamma запчасть bor. Maniki запчасть lar. Охо, бул жака кирсең супермаркет го, ака, өзүнчө эле. Мынакей, туугандар, запчасттын түрү Bor бар экен. запчасть bor. Бул жерде основной бул да булар деле билет да, жамаат. Эмнеге кайсы машиналардын бузула турган жерлерин примерно уже билесиздер да туруп, акам, а? Конечно. Понятно, Bunga черинин hamma бир narsa жери кетет bor, да, любой основной. narsa. Жок болсо тауып келесиздер, а? Заказ кылып койсоңор, а? Ko'pincha hamma запчасть lar bor. Радиатор тазалайсыздарбы, тазалабайсыздарбы? Ha, radiator yuvamiz. Ko'r-kir o'zimizda ko'r-kir bor. Bamperni ichamizdan keyin radiator полный промывка qilib, ximiya bilan. Keyin bamper qo'yib beramiz. Maniki hozir bitta Глушительдер ham bor ekan го. Глушитель bor. Стартер, генератор карайсызбы? Hamma narsa ko'ramiz. Электрика полностью. Все, Артем аканын номер телефонун калтырабыз. Чалып келе бересиздер, жамаат. Дагы эмнелер айтайлы? О, шиналар сатылабы, акам, же жөн эле О, хранение болобу? Шина это хранение bo'ladi. Хранение экен, а, Ha, булар, а? Bular хранение. Дагы эмне дейли, акам? Вот. Yog'lar, hamma narsa bor bizada. В общем, мындай дейли. Туугандар. Артем аканын номер телефонун калтырабыз. Адрестер болот, экранда болот прямо. Келе бересиңер, жамаат. Кимде ким эми машинасы бузулбасын, бул эми техникада туруп, эртең бузулам дебейт да. Ha. Любой время бузулуп калат, да. Келе бересиздер, туугандар, усталар бар экен, калган усталар эми уялып кичине чыгып кетти, наракта ишти кылып атышат экен, жамаат. Салам алейкум. Assalomu alaykum.